Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, aziz obunachilar, e'tiborlar uchun rahmat. Xohlasa biza mana og'iz yopishga kafega kirganmiz. Riyazanga yetib keldik inshaalloh akalarimiz bilan. Dan Mamitga akalarimiz bilan Tojikistonlik akalarimiz bilan yo'lga chiqqanmiz. Nasib qilsa granitsiyaga borib holatlarda sizlarga to'liq ma'lumotlar berib o'tishga harakat qilamiz. Videolarimizni kuzatishga davom etasiz do'stlar. Akalarimiz bir-bir ko'rsatib o'tamiz. Akalar bir-bir qo'l ko'tarib qo'yamiz endi. Tanishuv nasib qilsa, xudo xolasa videolar oxirlariga ko'rsatamiz hammaga. Qanday borib keldi, qanday bo'ldi ishlari, hammasini, ma'lumotini borib kelgandan keyin aytamiz do'stlar. Videolarimizni imkon bo'lsa bitta layklar bosib, banglab chiqib ketishdan so'rab qolamiz do'stlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.